Arkadaşlar, bugungi videomizda men Phantom Hedgehog va buni qarasanglar, hozir boshida men botga o'xshash yutqazayotgandim, опытный ekanman. Ishqilib shumi? Да. Bir опытный roq bilan tushdim. Keyin tekshirishni boshladim barcha joyni. Otishni otishdi. Shuni o'tirsam ham otib qo'ydida. Lekin Manchesterda, lekin o'zinglar bilasizlar. O'tir. Otib qo'ydi. Botga o'xshash turilayapti. Yana bitta shot berib qo'ydim. Вообще dedi. Vaziyat ketadi. Tushmadi. Tepyapti. Tepyapti, da, tepyapti. O't qo'yapti. Ariza tanladim. Bilmasdan bemalol xatoyim bo'ldi. Avemda randomkasi yomon tegib qoldi. Menga prikol qilyapti. Shunda shtraf beraverdim, maza qilib. Chiqdim. O'sha bagni ishlatdim. Senga kerak emas dedim, bag chiqdi. Ularni bitta berdim. Mana sal qo'shiga sal qolgan nigida. Juda keldi. Shuni otdim. O'ldi. 1-3. Keyin yana yangi orужие oldik. Ikkita UMP oldi. Chiqib qolamanmi deb qo'rqdim. Sal tezroq qolyapti. Emotsiya mashinani qo'yib o'tirdi. Loh o'tolmadi. Keyin aynaga qarasam, shunaqa ham bo'lmadi deb qo'rqdim. Keyin o'tdim, o'lmadi. Keyin biz ham aptechka qildik, sonalloqlarga. Ikkalamiz nima yo'lladi? Ikkitaga dedim, Alloh dedim. Keyin yana emotsiya qilib o'tirdim. Kelyapti yumpikning o'zicha. Ismini qaranglar, panda. O'yin o'zi tanlab bergan inosh bilan o'ynashmagan inosh bilan. Deganda 5-1 bo'laman deb shug'ullanaman. Qilib o'tirgan bir paytdim polniy kontrol tegmasdan qoldi. Keyin shundoq qarasam polniy kontrol. O'zim dedim nimaga hech chiqmayapti. Shundan nastroykaga kirdim. Polniy kontrolni o'chirib qo'ygan paytim. Shuni oldim na kayf. Bot dedim. Do'stlar, iltimos bir kontakt qilaylik. O'zimcha anida o'ynamoqchi bo'ldim. 78 tegdi, bizni 10 tegdi. Shu paytlarini. Shunda polniy kontrolni o'chirib qo'yishim. Suvda qochib degan. Kelyapti krisini. Keyin mana million yildan beri tushgani yo'q, endi tushyapti deb bir o'ynadi. Buni qarab turinglar. Chotki taktikani qilib oldim. Apti zahillik qilganim yo'q. Ben pastga tushdim-da. Teknologiyam ishlab qoldi. Ana. Niya ana dedim. Kelsa ham nikak o'ldira olmaydi. Yani çok şey dedim ya. Nonushta qilganmiz keyin. Kutdim. Sekin anaqa sesga chiqaman. Прицел qilib olyapti. Shunaqa taqatdan bir tegmadi, ikki tegmadi, uch tegmadi, to'rtinchisi shunaqa jo'r tegdi. Ikkalasi chekka chiqmasdan qoldi. Kesilamiz. Yana xuddi shu o'sha taktikani ishlatdim. Chunki uncha marta chorlada. Keyin bildimchi. Движение qilganda boshqacha chiqib qoldi. Keyin shuni kestirib oldimda. Hozir ko'rasan. Chunki ko'ryapti. Shuni kestirib oldim. Bir tegmadi, ikki tegmadi. Ikkinchini ikkinchi o'qida tegib qoldi. 4-4 comeback dedim. Endi yutmasam bo'lmadi dedim. Shuni Manchesterga sakrab yurdim. Oxirgisida shunday headshot tegdi. Shu joyda videomiz. Hammaga xayr, obunachilar.